assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugungi darsni man gumanitar fanlari va huquq kafedrasi dotsenti mamadaliyeva Firuza asrorovna olib boraman bugungi mavzuyimiz qur'oni karim va hadis sharif islom dinining asosiy manbalari deb nomlanadi rejalarimiz quyidagilardan iborat qur'oni karim islom dinining muqaddas kitobi qur'on musulmon sharq xalqlarining ma'naviy manbasi qur'oni karim va hadisi sharif islom ma'naviyatining asosi deb nomlanadi <laughs> birinchi rejamizni ko'rib chiqadigan bo'lsak qur'oni karim islom dinining muqaddas kitobi qur'oni karim 23 yil davomida makka shahridagi quraysh qabilasining hoshimiylar xonadoniga mansub bo'lgan muhammad ibn abdullohga vahiy orqali nozil bo'lgan qur'oni karim nozil bo'lgan paytda u zot qirq yoshda edilar qur'on so'zining ma'nosi o'qimoq iqra ya'ni o'qimoq degan ma'nolarni anglatadi payg'ambarimiz davrida qur'on kitob holiga keltirilmagan balkim u kishining safdoshlari sahifalari tomonidan qur'oni karim suralari yozib yodlab borilgan va turli buyumlarga yozib borilgan muhammad payg'ambar vafotidan so'ng u kishining safdoshi halifa abu bakr qur'on suralarini yoddan biladigan kishilar hayotligida ularni kitob holiga keltirishdek ishni amalga oshirgan abu bakr to'platgan suralar to'plami suhul sahifalar deb atalgan lekin bu to'liq kitob shaklida bo'lmagan balki sahifalar shaklida bo'lgan shu tariqa qur'onning abu bakr nusxasi paydo bo'ldi qur'onning halifa usmon nusxasi halifa usmon davrida arab halifaligi hududlari nihoyatda kengayib ketgan edi natijada qur'onni yangi nusxasini yaratishga zarurat tug'ilgan Xalifalik davrida sahobalarning targ'ibot ishlarini olib borishlari mushkullashgan halifa usmon bu omilni ziyraklik bilan fahmlay olgan va tez fursat ichida qur'onning mufassal bir butun holidagi nusxasini yaratishga amr etgan uning abro biran 651 yuz ellik birinchi yilda qur'onning musxat ya'ni usmon to'plami vujudga ke, keldi ya'ni halifa usmon davrida qur'onning bir butunusxa mufassal shaklidagi kitob holidagi nusxasi yaratildi ya'ni bu nusxat muqovallangan sahifalar degani ushbu to'plam kiyik terisiga bitilgan kelajakda tafovutlar bo'lmasligi uchun abu bakr <coughs> to'plami yo'q qilingan va usmon to'plamidan boshqa barcha to'plamlar yo'q qilingan qur'onning halifa usmon nusxasi madinada qoldirilgan ko'chirilgan to'rt nusxasi esa makka kofa basra damashqqa yuborilgan qur'onning usmon to'plami muqaddas kitob sifatida rasmiy tan olingan qur'on karim 14 -14 turta, ə, xan, ə, bir yuz o'n to'rt soradan iborat bo'lib hozirda qur'onning asl nusxalari mavjud usmon to'plamining to'rttala nusxasi ham mavjud bo'lib ularning biri toshkentda saqlanmoqda manbalarda amir temur iroqni bosib olgan paytlarida kitobni kufadan o'z poytaxti samarqandga olib kelgan deyiladi usmon to'plamining nusxalari hozirda ushbu shaharlarda saqlanmoqda qohira makka madina va toshkentda amir temur tarafidan keltirilgan qur'onning usmon to'plami samarqanddagi xo'ja ahror masjidida bir necha yuz yillar davomida saqlangan o'rta osiyoni istilo qilgan chorizm amaldorlari 1869 yilda uni peterburgga yuboradilar va nihoyat 1923 yilda kitob toshkentga qaytarilgan 1989 yil 14 mart kuni ya'ni toshkentda bo'lib o'tgan o'rta osiyo va qozog'iston musulmonlari qurultoyida hukumat o'zbekiston hukumatining qarori bilan kitob musulmonlar ixtiyoriga qaytarib beriladi hozirgi paytda qur'oni karim o'zbekistonda moi muborak madrasa madrasasida saqlanmoqda qur'oni karimning bir yuz o'n zonadan iborat bo'lib suralar makka suralari va madina suralariga bo'linadi qur'on musulmon sharq xalqlarining ma'naviy manbasi inson biror narsaga ishonmasdan yashay olmaydi insonning iymon e'tiqodsiz hayoti uning o'zga maxluqotlardan asli farqini yo'qqa chiqaradi oxir oqibatda inson hayotini ma'nosizlashtiradi chunki inson ma'naviy kamolotga ega bo'lgan yagona moddiy mavjudotdir quron insoniyatni ma'naviy kamolotga eltuvchi ma'naviy ilohiy manbadir quron Alloh tomonidan o'z payg'ambarga tushirilgan vahiydir ya'ni Allohning o'z payg'ambariga yuborilgan ko'rsatmalaridir va samoviy kitoblarning oxirgisidir vahiy farishtalar orqali yuborilishi yoki bevosita olloh bilan gaplashish vositasidir payg'ambarimiz muhammad alayhissalomga vahiy quyidagicha amalga oshirilgan birinchi vahiy or tush orqali namoyon bo'lgan va bu tushlar o'ngidan kela boshlagan farishtalar o'zi ko'rinmay turib kerakli narsalarni payg'ambarimizning qalblariga yetkazib turganlar vahiy qo'ng'iroq ovozdek jaranglab Ge u zotning quloqlariga chalingan jabroil farishta payg'ambarga odam shaklida ko'ringan ollohning o'zi payg'ambarimizga merosh kechasida namozni farz qilgan dastlabki vahiy muhammad payg'ambarimizga xirog'orida yolg'iz ibodat qilayotganda yuborilgan shu kuni alaq surasining ayrim oyatlari nozil bo'la boshlagan qur'onning vujudga kelish jarayoni ko'pgina sharq xalqlari uchun buyuk o'zgarishlar davri musulmon sharq uyg'onish davrining boshlanishiga sabab bo'ldi islom ma'naviyati halol bilan nopoklikni iymonsizlik bilan iymon e'tiqodni diyonat bilan diyonatsizlikni qat'iy chegaralarini aniq belgilash imkonini tug'dirdi qur'on insoniy poklik fozillik va komillikni tarannum etuvchi diniy ma'naviy manba sifatida e'tirof etildi sharqning buyuk allomalari qur'oni karim ta'sirida insoniyat uchun falsafa pedagogika etika estetika islom ilmi sohasida jahon ma'naviyatining oltin durdonasiga aylangan buyuk asarlarni meros qoldirdilar qur'on oyatlari bunday asarlar yaratuvchilari uchun bemisil ma'naviy manba hisoblanadi bashariyat uchun tushirilgan qur'on foniy dunyo va ab abadiy dunyo mavzanatini ta'minlaydigan xalqlarni hidoyat yo'lidan boshlashga qodir ma'naviy ilohiy manba uning nurli yo'li insonlarni komillikka yetaklashdan iborat qur'on dunyodagi xalqlarni turli illatlar jaholat ma'naviy qashshoqlikdan himoya qiluvchi manbadir qur'oni karimda birgina ilm so'zi asosida ya'ni alima bilmoq fe'li negizida tayangan kalimalar 750 marotaba uchrashi ilmiy tadqiqotlar tomonidan kuzatilgan payg'ambarimiz muhammad alayhissalomga ilk nozil bo'lgan oyat ham iqra ya'ni o'qi so'zidan boshlanadi ushbu oyat shunday o'qi sening o'ta karamli parvardigoring qalam vositasi bilan ta'lim berdi insonga bilmagan narsalarni o'rgatadi deb ta'kidlanadi qur'oni va hadis sharif islom ma'naviyatining asosi hadis arabcha so'zdan olingan bo'lib xabar hikoya degan ma'nolarni bildiradi ya'ni payg'ambarimizning aytgan so'zlari qilgan ishlariga qilgan ishlari to'plamidir unga sunnat ham deyiladi hadis musulmonlarda qur'ondan keyingi ikkinchi muqaddas manba hisoblanadi 7 8 asrlarda hadislar to'plana boshlangan hadisshunoslik esa savobli ish hisoblangan va hadislarni yig'uvchi olimlar muhaddislar deb ataladilar 9 asrda hadis ilmining oltin davri deb ataladi chunki bu davrda hadislarni to'plash davri o'tib endi ularni manba va matnshunoslik ilmi qoidalariga asosan tahlil etishga kirishildi hadisshunoslik ilmi mukammal shakllandi bu davrda keyingi asrlar uchun namuna bo'ladigan ishonchli hadislar to'plami yaratildi islom olamida mashhur olti kitob mualliflari ham mana shu davrda yashab ijod etdilar bular ismoil al buxoriy iso at termiziy muslim ibn al hajjaj abu Dawud sulaymon ahmad an nasoiy yazid ibn mojar ismoil al buxoriy buyuk bobomiz muhaddislar sultoni 600 mingdan ortiq hadislar to'plagandir u kishi jomiy al sahih deb nomlangan o'zining mashhur hadislar to'plamini yaratdi ushbu kitobda 7275 ta ikki hadislarni o'z ichiga oladi o'zbek tiliga tarjima qilingan bu kitob 4 jildda e'lon qilingan bobotalonimiz ismoil al buxoriyning al adab al mufrad asari ham islom olamida juda ham mashhurdir hadislarning muhim va salmoqli qismi kishilarda yuksak insoniy fazilatlarni shakllantirishga qaratilgan undagi ota onaga munosabat ilmga munosabat sabr bardosh insonlarni bir birlariga nisbatan mehribon va og'ir kunlarda bir birlariga yelkadosh bo'lishlari bir birlariga nisbatan fisqu fasodlik qilmaslik adolatli bo'lishlik fitnachi va munofiq bo'lishdan saqlanishlik haqidagi hadislar inson tarbiyasida alohida o'rin tutadi hadislar nafaqat shariat manbai balki tarbiya va iymon manbai ham hisoblanadi hadisda iymonli bo'lish shartlari quyidagicha to'g'ri e'tiqodli bo'lish barchaga salom berish kishilar bilan yaxshi munosabatda bo'lish insofli va adolatli bo'lish kishi o'z ustida ishlamog'i shuningdek kambag'allarga sadaqa berishi lozimligi ta'kidlanadi hadislar tasodifiy to'plam emas balki mukammal bir tizim holiga keltirilgan bo'lib bunda buyuk ajdodlarimiz eng avvalo bobomiz imom buxoriyning xizmati nihoyatda beqiyosdir payg'ambarimiz sunnatlarining ibratli o'rinlari nihoyatda ko'p bo'lib misol tariqasida u zotning ahli ayolga munosabatiga e'tibor qarataylik umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi biz janob cano, rasululloh hayotlik chog'larida ayollarimizga biror qattiq so'z aytishdan qo'rqar edik ushbu hadis mazmunidan ko'rinib turibdiki payg'ambarimiz ayollarga aslo qo'pol muomala qilmaganlar natijada boshqa sahobalar ham o'rnak olib borganlar demak sunnaga amal qilish kishi qilgan kishi ahli ayol ko'nglini og'ritmaslik haqidagi qayg'urishi islom axloqiga munosibdir hadislardan namunalar qo'li bilan tili bilan birovlarga ozor bermagan kishi musulmondir o'zi yaxshi ko'rgan narsani o'zgalarga ravo ko'rmoqlik iymondandir fitnadan hazar qilmoqlik dindandir chin machindan bo'lsa ham ilm izlanglar hadislarda ilm ma'rifatga nihoyatda yuksak e'tibor qaratilgan ilm ma'rifatga ega bo'la turib g'ofillar ishini tutishdan saqlanish sadaqaning afzali mo'min kishi ilm o'rganib so'ng boshqa mo'minlarga ham uni o'rgatishdir ilm ibodatdan afzal bir biringizni yomon ko'rmang va bir biringizga hasad qilmang ota onani xafa qilish katta gunoh kimki yolg'on so'zlashni boshqalarga birovga buxton qilishni qo'ymasa olloh uning tutgan ro'zasiga muhtoj emas deb ta'kidlanadi darhaqiqat islom bu ilm islom bu ma'rifat islom bu komil insonni tarbiyalash vositasi hisoblanadi buyuk ajdodlarimiz ilmiy faoliyat bilan shug'ullanar ekanlar ilmsiz amal olloh huzurida maqbul emas degan udumga rioya qilganlar qur'oni karimning taho surasi 114 oyatida shunday ta'kidlangan ey rabbim menga ilmimni ziyoda qilgin ilm egallagan kishi ikki dunyoga dunyo saodatiga erishadi rasululloh o'z hadislarida bunday deganlar olimning obiddan afzalligi to'lin oyning yulduzlardan ortiqligiga o'xshaydi demak olim kishilar obidlarga nur ziyo beruvchilardir darhaqiqat olimlar esa inson ruhini va e'tiqodini tarbiya etuvchi kishilardir obitlar esa ibodat bilan shug'ullanuvchi kishilarga nisbatan aytiladi islomiy ma'naviyat insonning komil darajaga yetishishini ta'minlaydigan mukammal axloqiy tamoyillar tizimini yaratdi insonlar aro munosabatlarning muqaddimasi salomdan boshlanishi haqida qur'oni karimning nur surasining oltmish birinchi oyatida shunday deyiladi bas bir biringizga alloh huzuridagi pokiza salomni aytinglar assalomu alaykum so'zining ma'nosi ham sizlarga tinchlik va omonlik tilayman degan ma'nolarni anglatadi islomda muomala odobiga juda katta e'tibor qaratiladi negaki tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashda muomala odobining o'rni muhim o'zaro muomala odobi yo'lga qo'ymasdan kichik bir ishni ham amalga oshirish mushkul muomalaning oilada jamoada jamiyatda to'g'ri bo'lishi taraqqiyot manbaidir shu bois payg'ambarimiz muhammad alayhi alayhissalom o'z ummatlarini yaxshi xulq xulqli bo'lishga chorlab shunday deganlar Mu'min bandaning barcha amallari taroziga qo'yilganda eng tosh toshbosadigan amali uning yaxshi xulqidir darhaqiqat qur'oni karim va hadislarda aks etgan ma'naviy axloqiy qoidalar mana necha asrlardan buyon insonlarni xushmuomilalikka da'vat etib kelmoqda shuni ham ta'kidlash joizki hozirgi kunda ayrim turdagi shaxslar o'zaro munosabatlardagi xushmuomilalikni ojizlik va qo'rqoqlik belgisi deb tushunishi nihoyatda achinarli bu esa islom axloqi va qadriyatlariga mutlaqo zid tushunchadir xulosa sifatida shoh va shoir zahiriddin muhammad boburning hadislar mazmunidan kelib chiqqan holda yozilgan ruboyisi bilan yakunlamoqchiman har kimki vafo qilsa vafo topg'osidir har kimki jafo qilsa jafo topg'osidir yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz har kimki yomon bo'lsa jazo topgosidir shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun katta rahmat